Hop dostlarım, bazardamız, bazarda, sindirişte devam etmemiz. Opalar yine mi bari kendi imende bazarda? Hayran kalemende. Opaları maşına minip kim koyup tu hatın kişiler gibi maşına minişti? Ne demek dediler opalar? Hep hop kom İslam. Hoş be bu centrana kele. Selamun aleyküm. Yüzüz. Sağlıkız akşamaki. Etçi bunu yüle. Untuk Ramazon oyu için saf savdada cüdeyim katta skitke indi skitke dime gedegen insanlar için hazır çüntürü ötemem minoksidil maksulatları 5, 10, 15, 16% geçe bor rezultat cüdeyim zor bol yaptı simartırış için samyuvanlı ve jenşin maksulatları geçe bor benim olan mojat kılışız bulunku tabii maksulatlı mide kurtudan 100% yakalas bulmak için bulsanız bindeks maksulatları Mısır'da işlep çıkarılgan rezultat cüdeyim zor bol yaptı bir kursunu alıp harit kılasız 40 günde mide kurtunu 100% tuki beredi prostatadan poçke şomollaşlardan halos bo'lmoqchi bo'lgan insonlar uchun Arabiski Med kompaniyasi ishlab chiqarilgan rezultat buni ham zo'r bo'lyapti. Alhadiya mahsulotlari Qozog'istonniki rezultati chotki original Alhadiya. Amega mahsulotlari bor, rezultati juda ham zo'r ko'zga. Ozdirish mahsulotlari, ozdirish 7 kg'dan 25 kg'gacha ozdirib beradi. Sport pitaniyalari, protein, gener, aminokislotalar bularning barchasi skidkaga tushgan. Dostavkalarimiz bezplatni. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridagi do'konlarimizga tashrif buyuring, skidkalarimizga ega bo'ling va addushi podarkamizga ega bo'ling. Salomat bo'ling. 9 avtomat fulumi bu. Dominant monitorlar bor do'stlar. Nuklari bor. Bu sizlar so'ragandek GKX-et. Kimdir GKX-et deb qo'yadi o'rtoqlar. Amerikanskiy fara. Mana ko'rib turganingizdek. Aka kraskasi qanaqa buni? Top toza yurganichi. 110 ming yurgan kraska toza, pozitsiya 3, orqaga tonirovka, anaqa multirol qo'yib qo'ygan, akvaprint, afshipka, salon. Mana do'stlarim, ko'rinish. Muqaddas Ramazon oyi uchun tayyorlangan ajoyib sovg'alarimiz o'z egalariga yetkazib berish harakatini boshladik. Musofir farzandlaringizdan otajon, onajon deb Qashqadaryodan bir klientimiz buyurtma berdi. Qur'on kitoblari ham arabcha, ham o'zbekchaga tarjima qilingan. Ramazon oyida ro'zasini ochish uchun obzamzam suvlari, mushk ambarlari, asosiysi pastki qismida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari. Ramazon munosabati bilan o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni xohlasangiz bizga murojaat qiling. Inshaalloh uy manzilingizgacha bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Siz O'zbekiston fuqarosimisiz, lekin chet elda ishlayapsizmi? Oilangizga pul yuborishda ovoragarchiliklar va yuqori foizlardan charchadingizmi? Unda sizga TestPay ilovasini tavsiya etamiz. Bizning xizmatlar orqali chet elda turib, o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizga hech qanday foizsiz tezkor pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin. Xizmatlarimiz orqali istalgan vaqtda hech qanday komissiyasiz O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga, barcha aloqa operatorlari, internet provayderlari va kommunal xizmatlar uchun bir zumda pul o'tkazishingiz mumkin. Play Market va App Store'dan TestPay ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Turmushlari agressiv dinlar oldilarda bor ekan. Propanmi? Shumka? Desam shumka emas ekan bu do'stlar. 100 talik metani bor ekan akalar, metan. Metan hozir ancha muammo ko'rgan bo'lsanglar. 3-chi pokoleniya metan holatlari. Aka texnik holatda kamchilik yo'g'i? Yurishtirish xudo xolasa yaxshi. Xudo xolasa yurishtirishlari zo'r akalar. Salon orqa tomoni, ya'ni temir metan ana sizlarga. Bu tomondan choy qismlari do'stlar, bemalol bosavorasi. Nech pul bu aka? 00 qilsa krediti bor. 4000. 4000 ga berib yuboramiz. Agar yo o'zim uzib olaman, 2 oylik qolgan, 3000 ga ham berib yuboramiz. Tushunmay qoldim men. Hozir 2 oylik qarzdorlik qolgan. Ha. Yop beramiz, 4000 dollar bersa. Ha. Ha, yo o'zim yo olaram 2 oylik qarzdorlikni, 3000 dollarga ham berib yuboramiz. Undan yag'i 4,5 million so'mdan 4 yillik qolgan. Ha, shunaqa-da. Shunaqa. Xullas hozir qarang, o'pshi bankda necha pul bor mashinani? Ya, bu 4,5 milliondan 4 yilda. 4,5 milliondan 4 yilga bankda puli bor. Kapital bank. Kapital bank. Kapital bank do'stlar, standart ketadi. Shunda bankini o'zim yo'q olaman desa, bosh to'lov necha pul qilib berish kerak sizga? Qarzdorligini yo'q bersak, 4000 beradi, agar o'zim yo'q olaman desa. Yo'q, hozir qarzdorligi qolgan. Yana qanaqa qarzdorligi bor bu? 2 oylik to'lanmagan qarzdorlik. Ha, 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 ha. 2 oy o'tib ketgan xullas, o'tib ketgan. O'shlarini qilib bersa necha pul berasiz? Ularini o'zi qilib olsa 3000 ga berib yuboraman, yo'q agar to'lab bermasa 4000 ga berib yuboraman. 1000 dollar yana qarzdorligi bor ekanda,
Yok, 9 milyon qarzdorligi bor. 9 million qarzdorligi bor. Pensiyalar bilan hisob kitob qilib qildim. Bo'laveradi. Hamma bankda 0-0 qilib tashlang desa ilojisi bormi yo'q, ilojisi yo'q buni. 13.5 ga berib yuboraman. 13.5 ga berib yuborasiz. Telefon nomeringiz 91 lik. 88 lik. 88 lik. 64 0757. Bo'laveradi. Qayerda mashinasi bor aka? Qarang, hozir bankni o'zingiz oladigan bo'lsangiz, qanaqa dokument berasiz? Davermiz. Prostoy onlayn. Prostoy. Bo'ldi. Do'stlar, telefon qilasizlar, sharoit qarab avtomashinani olib ketaverasizlar. Bosaveringlar. Like bosish esdan chiqmasin jigarlar. Biz davom etamiz. Sizlarga yana bitta o'q jendra bor ekan. Bu tomonda ham Damazlar, Damazlarga keyin o'taman do'stlar. Hoja aka, bu sizdanmi? Mashinalar egalari tashlab ketgan do'stlar. Yo'q egalar. Taqdirga tan bergan. Endi 23 bor ekan. Qo'shib qo'yaman aka bu reklamaga. Faqat tezroq ketish kerak dedi. Qayerga ketasiz? Sotish kerak deyman. Ha, sotish kerakmi? Ketadi, xudo xohlasa, aka nasib. Oppoqdan do'stlar, Gentra so'raganlarga Gentra avtomat 23 ekan. 16 ming yurgan ekan. Bu eng fulli bezluk ekanda. Abezlari bor. Abezlari bor do'stlar. Ana kar, balonlar archa balon 16 ming yurgan avtomashina. Narxini siraz aytib ketay sizlarga. 14600 dollar kami bor ekan. Endi mashinani yili yangi, yurgani oz ekan, texnik holatlari menimcha muammosi yo'q. Metani bormi buni? Metani yo'q do'stlar. Xudo xolasa ideal. Bo'ldi aka, variantga berasizmi buni? Yo'q, naqdga aka. Bozor qancha qilyapti? Endi keldik aka. Hozir keldik. Siz Namangandan keldingizmi? Yo'q, generaldan. Aka deyapsiz, shuning uchun so'rayapman-da. Namanganlar aka deydi-yu. Ana do'stlar, ideal ekan. Mana massajli chexollari, YTD polik, Aqua print, tavshibka, xullas abagres sideniya, Tesla monitor, bitta luki yo'q xolos. Atak polni mashina full ekan. Akalar telefon qilasizlar, hali bozor qilmayapti. Nomer 95 lik 005 6008 99 399 8860. Barter nima deymiz aka? Barter qilaveramiz. Devoga, bankchi bank. Bank. Endi bank ham bo'ladi. Bankni ham maslahat qilamiz, barterini ham gaplashaveramiz. Yili yangisidan minaman degan akalarga. Avtomat aka, bo'laveringlar. Tak, tak, tak. Mayli. Nechi yili? 12. Kraskasicha assalomu alaykum. Kraskasi yo'q. Mo sapochokida mincha bor xolos. Yurgani qancha buni? 161 ming. Oldor qani tortib qo'yinchi. 161 ming yurgan. Bu ham do'stlar 2012 balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi. Lasetti so'ragan do'stlarimizga. Akar, videoni jo'natib qo'yasan, ana avtomashina holati to'g'ri. 3-paysan diskachalarni qilib qo'ygan ekan, mexanika bu. Motor 1.8, rasxot yo'qmi aka buni? Rasxot yo'q. Hadavoylari yaxshi? Metan gazlari bor, hadavoylari ham yo'q, zo'r rasxot yo'q do'stlar. Balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi, mejikar pul tonirovka qilib qo'ygan. Salon chukam deganlarga mana salonlarimiz. Holatlari ko'rinishi, batalki stoykalarni ham ko'rasizlar. Yurgan 160 1000 yurgan ekan akalar. 161 000 mana. Kim mashina olsa, sabzi bizdan bonusiga. Ha. Puli qancha buni? 9 000 dan beramiz. Qayerda mashinasi aka? Shahardagi Andijon. 9 000 kam bor, Andijon shahrida mashinasi. Semashkadan ekan. Variantgacha berasizmi? Yo'q, naqd pulga. Barter bankchi. Bankga beraveramiz. Bankga beraveramiz yoki naqd pulga gaplashamiz. Bozor necha pul qilyapti? Endi chiqdi bu. Endi chiqdi. Telefon nomer 90 lik 770 0076. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilasiz. Hozir Damas olmayapman aka. Kelaman, mana shu yerda manu. Hozir kelaman aka, yarim soat uyamda. Endi do'stlar, to'g'ri tushuninglar, o'zlaridan qolar gap yo'q ekan. Bu kibrlikka yoki balandlikka kirmaydi. Haligi sarloqiga Lacetti, Cobalt, Gentra deb qo'yamanda bu videoni. Qo'yganimdan keyin ichida Damas chiqib qolsa, bar akalarimizga yoqmaydi-da. Endi nima qilasan? Yolg'on gapirib, Damasni qo'pol qilib aytgan, nima qilasan? Aralashtirib deydi-da aka. Shuning uchun hammaning o'zini prinsipi bor-ku. Shuni singari meni ham o'zimga yarasha prinsipim bor bo'lsa. Shuning uchun Lacetti, Cobalt, Gentra'mi shu yerdan ko'rsatishim kerak. Nima demadinglar? Akalar, bu kimdan? Qo'shib qo'ying reklamaga. Reklamaga. Nechi yili? 20. Tur. 4 paysa. 4 paysa. Avtomat 2020 97 ming yurgan do'stlarim. Ko'rishingiz mumkin, kraska toza. Qayerda mashinasi bu? Gazi bormi? Bor. Metan gazlari bor do'stlar.
4-chi paysa ana Sardor qotamonlari ko'rinishi holatlari. Yurganini aytdi aka, pashti 100 ming. 3 ming kam 100 ming aka. Motorlarimiz ko'rib turibsizlar holatlarini. Avtomashinaning holati, tomondan ko'rinishlari yaxshi. Bemalol kelar bosaverasizlar. Texnik holatda kamchilik yo'q aka? Yo'q. Yurish yaxshi, haydovchilar joy-joydan. O'zlar nomilarda. Nech pul deyapsiz buni? 11.500 kam bor. Variant qachon berasiz? Bank beramiz. Bank beramiz. Bozor qancha qilyapti? 10.5 ga bermadi aka. 10.500 ga do'stlar bozorga bermadik demoqda. Bo'ldi hozir aka, mana avtomashina bu tomondan ukam ko'rinishlari, holatlari deganlarga. 33 kodi bilan. 853 0300. Bozor aslar do'stlar. Barterchi barter gaplashamizmi? Yo'q. Bank qilib berasizlar? Bank qilib beraveramiz, barterga gaplasha olmaymiz. Tinch bo'lyapti. Raskas qayerda? 2011 do'stlarim, ko'ringlar. Lacetti'ni Gentra qilingani. 1.8 motor, metan gazlari bor, ko'rasizlar. Aka, nima bu qora qorin? Bu tomonlarni ham ko'rinishlari, Lacetti bo'lganiga bo'lgan do'stlar. Balonlari tonirovka qilingan. Probegi qancha ekan aka? Probegi 456 ming. Qayerda mashinasi bu? Marhamatli mashinasi 456 ming yurgan ekan do'stlar. Tonirovka qilingan va bu tomondan ukam deganlarga ko'rinishlari, holati, pollari, metan, temir, xullas do'stlarim bosorasi. Qancha deyapsiz aka buni pulini? 8.5 deyapsiz aka. 8500 kam bor. Variant qach berasiz lan? Bozor qancha qilyapti? Nomeringiz? Nomerimiz 99-451-08. 99-451-08. Do'stlarim, telefon qilasizlar, sharoitga qarab aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar, sizlarga yana bitta Gentra. Bosinglar, Lacetti'ni Gentra qilingan. Aka, hozir Nexus olmayapman lekin. Bo'ldi, mana shu yerdamizu. Necha buningiz aka? 900 oxiri. 2009 do'stlar oxiri ekan. Kraskasi qanaqa aka buni? 30% 40% bor. Yurgani chi yurgan? Yurgani 600 ming. Qaysini bilasiz qaytarishdi? Yo, buni qaytarishdan uzoqroq. Ha. Aka, motor hadovlari yaxshimi? Motor hadovlari do'stlar zo'r ekan. Mexanika korobka, metan gazlari bor. Salonlarimiz ko'rib turibsizlar. Choklar ukam deganlarga bosaverasizlar. Holatlari bemol. Va bu tomondan ham ko'rinishlari. Hamda avtomashina bu tomondan temir metan gazlari bilan aka. Bosaverasiz. Nech pul bu aka? 7.5 kami bor. Variant qachi? Variant ham ko'rishib 7500 aka kami bor. Variant ham ko'rishib gaplashaveramiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor endi hozircha 67-68 qilyapti narxiga. 67-68 ga bermayapsiz. Telefon nomeringiz 93. Aha. 443. Aha. 53. 15. Bo'ldi aka, bozoringiz bersa, mana uni bilmadingizmi egasi kimdan ekan? Bilmadim. Mashinalar ko'p do'stlar. Mashinalar ko'p. Olarmon xaridor yozganlar. Mashina endi necha pulga bermaganini eshitdi. Bitta tashqi ko'rinishini sizlarga ko'rsatib qo'yaman do'stlar. Telefon qilasizlar, olib ketaverasiz. Bermaganiga beradi bular. So'rasizlar. 3-chi paysa avtomatidan ko'rsatayapman sizlarga kelar Lacetti edi, ko'ringlarchi. Chakka diskichalar bilan oppoqdan. Mana bu yoqlar hammasi to'lib ketibdi jiganlar. Yili necha? Mana do'stlar, motorlarimiz. Aka, yili necha buni? 2010. Kraska qanaqa? Kraska qanotda bor xolos. 2010 kraskasi qaysi qanotida? Mana qanotda? Aha. Ashu bilan orqa qanotda. Tashqarisi xolos. Orqa qanotida. Ustida xolos do'stlar. Avtomat aytib o'tilgandek, avtomashina mana sizlarga holatlari, ko'rinishlari. Mercedes'lar qo'yib qo'ygan ekan o'z davrida. Yurgani qancha bo'y aka buni? Yurgani. Yurgani qancha bo'ldi? 300 ming. 300 ming do'stlar yurgan ekan, 2010 ekan. Salonlarimiz ko'ryapsizlar holatlarini, balonlarni ham ko'rib turibsizlar. Orqa tomondan chukam deganlarga ko'rinishlari, mana sizlarga holatlari. Bemol jigarlar bosaverasizlar. Nech pul aka? 7000 beramiz buni. Variantga berasiz. Bank beramiz. Barterchi, barter.
Barta damas olsa barta kılavramız. Damas olsa dostlar barta kılavramız. Bank kılışı kaplaşıvramız. Bazar ne iş bu kılavramız? Bazar. Bazar 68 kıldı. Mana dostlar yine bitti 6800 gibi verilmeyen laset deyik. Dolayısıyla arz onlarını kursu yapman telefon kılavramızlar. Ne mi? 99'lik. Aha. 853. Aha. 28. Aha. 27. Olur orada ki bazar yüz versin. Geliştirip çıralı kılavramız sözünüz kılavramız. Dolayısıyla dostlar geliştirip çıralı kılavramız veremez. Murojaat qilib olib ketaverasizlar akalar. Bu Cobalt kimdan? Sizlardan emasmi aka? Mashinalar ko'p akalar qolib ketgan bozorda. Cobalt, xush bo'ling reklamaga aka. Xush bo'ling. Yetchi yil hozir otaman aka. Ha, yil aka. Kraskachi. Assalomu alaykum. Keling. Ko'rdingiz? Yurgani qancha aka buni? 370 ming. Kraskasını kanaka dediniz? Kraskasını 10 faiz alacak. Oldu dostlar 10 faiz kraskası bırakıyorsun. 370 bin yürüyen sizlerge. Yani mokri sivette. Kobalt. Ve mol kuru rastlar. Bu niye da olası arzun rağı bir adım. Motorlar yok hem de genlerge. Kuruyorlar. Motor kısımları, akümülatörü, hidravlike, havalatları, korunuşları. Çıralıyor. Bu niye hem geliştirip hem bir adımız yaptı. Magical pulları bor dostlar. Tendrofkar klingen. Orqa tomonlari chukam deganlarga orqa tomonlarini ham holatlari do'stlar, basorasi. Puli qancha aka buni? 8300 dollar. Motor, hadavoy, korobka yaxshi, benzin, gaz yuraveradi. Hammasi yo'q, benzin yuraveradi. 8000 kam bor. Kam bor. Variant qach? Yo'q, variant yo'q. Qayerda mashinasi bu o'z? Biz bosgan. Zelna mastosa. Faqat naqdga ekan. Nomeringiz aka? 88 lik. Aha. 162 82 28. Bozor qancha qildi buni? 7300 kelyapti. 7300 ga akalar mana berilmayapti Cobalt. Telefon qilinglar akalarim, bemalol sharoitga qarab olib ketsizlar bo'laveradi. Bosasizlar do'stlar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Yana bitta qora Lacetti aka. Puli qancha buni aka? 7,5 ming kami yo'q. 7,5 ming kami yo'q. Yilichi? 10-11. 2010 ga 11 do'stlar, qop qora kraskasi qayerda aka? Bitta orqa eshik, ikkita orqa kirgilar do'stlar. 1.8 motor, metan gazlari bor. Ko'raverasiz, rasxot yo'qmi aka? Yo'q, 180 ming yurgan. Mashina 180 ming yurgan. Hadavoylari yaxshi. Hech karapotlari bor, tonirovkalari. Salonlarimiz ham anasizlarga. Holati, ko'rinishlari. Xudo xolasa akalar, chiroyli qilib, kelishtirib, telefon qilaverasiz, orqada mana bunaqangi Mers. Nima deydi, nimalari bilan? Holat ko'rinish choklari, farachilari bilan va bu tomondan ham ko'rinishlari. O'z nomingizda. 7500 ga berasizmi? Variantchi variant. Variant yo'q. Barter bankchi. Bor. Do'stlar, Barter bankga gaplashamiz, variantini kelish olamiz. Nomeringiz necha aka? 77290 4787. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar, murojaat qilinglar. Sog' bo'ling aka. 7,5. Yana bitta arzon Cobalt jigarlar. 7,5 ming kami bor. 2014. Kraska polni? Yo'q. Polni emas. Udari yo'q mashina. Udari yo'q, 30% 40% do'stlar kraskasi bor ekan. Metan gazlari bor. Motorlar ko'ryapsizlar, gidravlika. Antifriz. Abez, mabez. Xullas do'stlar, bosaverasizlar. Tonirovka aniq qilib yuborgan. Ha? Oz qo'yib beraman aka. Sijeniya rullarimiz yurgani 421 ming ekan. Bu pozitsiya 2 aka. 2. Konditsionerlari bor. Bor. Abezi ham bor. Xullas do'stlar, monitor, panitor ham yo'qi bor. Puli qancha dediz aka? 1,5dan o'tib beramiz. Variant? Yo'q, hozircha naqd pul kerak. Hozircha naqd pul kerak do'stlarim. Bemol telefon qilasizlar. 7 ni pasi bitadi mashina. Bitmaydi. Bozor qildim bozor. Ha, qilishyapti. Hech pulga bermadingiz. Bir oyga barteriga 7 mingga beraman. Nomeringiz? 95-lik 805-63-23. Birovga barteriga do'stlar 7 mingga berilmabdi. Telefon qilaman. Arzon Cobalt'dan so'raganlarga bosaverasizlar gazini gambillatib, dimillatib aka. Telefon qilish aloqaga chiqish esdan chiqmasin. Yonida do'stlar yana bitta Lacetti turibdi. Lacetti oppoqdan akalar. Balonlar ko'ryapsizlar holatlarini, ko'rinishlari. Mahmud aka. Nechchi buni? 5. Kraskasichi?
Yazgaz 15 faiz. 15 faiz kraskası var. Yürgeni kaç ha ki? 278 bin yürgen dostlarım. Motoru bir 8 mi? Propan hake ne gazı? Aşın için maşına yanık durup dostlar. Propan. Arka geten ev kar. Boy gelin. Motorlarda rasvatı yok mu hake? Hadi oylar yakışı mı? Hamı yok dostlar. Tayyor motorda rasvatları yok. Geçkiler işler bir atıttı. Muamması yok hakilerim. Benim altı falan kılır aslar. Bu kayırdı maşın hake? Bu zamanı. Yürgeni kaç dediniz? 278 bin yürgen dostlar çoğamanın maşınası iken. Maşını çekin. Ya ege ya keber. Kışlağdan çıkmayken bollarımız bu stoktaydı yürgen bollar. Öyle dostlar faraçalar ya. Pulunu neç buldunuz? 6600 kemi var. 6600 kemi var. Hakeler, o soru aslar. Kaltayı paltayı yok mu hake bunu? Altını pası birazsın. Bozor qancha qilyapti? Bozor bugun chiqdi. Sahar chiqdingizmi? Yo'q. 1 soatcha. Xalqi gani yo'q lekin. Yo'q. Mana deysiz 1 soatcha bo'lgan bo'lsa mashinaga kelyapsiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93 246 1661. Do'stlar, 6600 dollar kami bor sizlarga Lacetti. Hozirgi syomkalarim ichida eng arzon hozircha shu rekord akalar, atak mayda yana bor. Yurak sezyapti, chunki o'sha hamma taqdirga tan bermagan. Bitta ko'rsatib qo'y. Yo'q, olmayman uni. Mana kelar. Bosorasizlar. Hurmatli do'stlar, ko'rib turgan bozoringlar, ash Damas bozorida oldidagi, ay Nexia bozor, bozorga sig'may qolganlar bor. Endi mana shu yerdan arzonrog'ini topasizlar. Har doim sizga kelganimda, mashinadan do'stlar arzonini topganman. Hozir egasi ruxsat berganini qarsalatib olamiz deganlar. Qolgani qolaveradi. Men bitta mana Nexia bir turibgan balonlarni qoraytirib olib chiqdi. Tinaroq shekilli bu. Aka qo'shib qo'yaman bu reklamaga. Necha yil buni aka? 2006. Kraskasi qanaqa? 15% kraskasi bor, 2006-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Buni polirovkalar qilib qo'yibdi akamiz, ko'rayotgan bo'lsangiz, chiroyli qilib. Motorlar yaxshimi akam? Tramblyor motor do'stlar, metan gazlari bor, holatlari xudo xolasa yaxshi. Oldorqa pechata? Yurgani qancha buni? 387 ming yurgan do'stlarim, avtomashina salonlarimiz mana ko'rib turganlardek holatlari bu tomondan do'stlar, patolog qismlari murojaat qilaverasizlar. Xo'p, avtomashina bu holatini ham ko'ringlar. Yo'q akam, charchamayapsizlarmi? Orqaga ham tonirovka qilib qo'ygan do'stlarim, choklar ukam deganlarga chok qismlari temir metan, o'ng tomondan jigalar ko'raverasizlar. Xo'p, pollari zapas balon, damkrat kuluch holati. Nima kami bor aka mashinada? Minish kerak xolos. Qayerda mashinasi bu? Puli qancha? 5200. 5200 kami bor. Variantga berasizmi? Barterchi, barter. Bozor qancha qilyapti? 4750 do'stlar qilyapti ekan bozor berilmayapti. Bemol sharoitga qarab olib ketaverasizlar. Nomeringiz 90589 7989. Arzonroq qilib berasiz minarmanga? Behijolat akar arzonroq qilib beramiz. Minormanga mana mashinaning turishi. Telefon qilib ko'ringlar, bitta mo'jizalar bilan bitib ketar ish akalar. Oppoq turibdi. Xo'sh be buni. Necha yil buni aka? Bu 8 ekan. Kraska qanaqa aka? 20% bor. Dons buru 5. U sitriga nima bo'lgan u sitriga? Kuygan. Kuygan xolos, yechilmagan. Yechilmagan. Kuygan xolos, yechilmagan do'stlarim u sitri. Avtomashina mana yon tomonlardan ham ko'rinishi, holati. Motorlar yaxshimi aka? Motor ochilmagan. Motor ochilmagan zavodskoy Dons 5. Qayerda mashinasi bu aka? Rishtondiki. Hada o'ylari yaxshi. Yaxshi. Yurgani nima deymiz yurganini? 385 ming toza. Kraskasini qanaqa deyapsiz o'zi? 20%. Bunaqa strashni kaltagi yo'q. 20% do'stlar mayda chuyda. Strashni kaltagi yo'q akalarim. Orqa tomonlari mana muzika qo'yilyapti ekan, mumkin emas. O'cha ol nima deydi? Dolga ko'rsatish. Nech pul bu aka? 5000 dan beramiz. Variantga berasizmi? Barterchi. Faqat naqdga. 5000 akalar kami bor. Bozor nech pul qilyapti bozor? 45 dan 48 gacha qilishdi. 45 dan 48 gacha qilishdi. Nomer.
91 667 0402. Bozoringiz bersin aka. Bu Mahmudjon desa chiqadi aka YouTube'dan. Bormi? Bozorasiz laklar. Bu yerda aka bozor bo'lyapti aka. Qo'shib qo'y reklamaga. Ha? Qani buni tili? Ha, bo'ldi, topdim. Bu do'stlar, mana sizlarga ko'rib turganlardek, Bru 8 motor, 4-chi pokoleniya. Propam aka gaziz. Aytanmi? Ha, u reduktorini ko'rmay qopman. Yili nechchi? 2008. Kraskasi qanaqa aka? Polni kraska. Kaltay paltaylari yo'qmi? Yo'q, oldi orqasi ketgan. Oldi orqa butun, ha? Yurgani qancha aka? 500 mingdan o'tdi yo'q. 500 mingdan o'tdi yo'q. Maza qilib haydabsizmi? Qayerda mashinasi bor aka? Beshariqda mashinasi do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomashina salonlari 7 da bo'lik. Endi yiliga yarasha. O'z nomingizda aka bu? O'zlari nomida akamizni salonlarimiz ham mana bu tomonlarini ko'ringlar. Asetdilar. Shuncha baquvvatli ekan. Eshitdilar, motor hadavoy bo'lgan ekan. 4 ta balon nima deysiz aka? Mana. Holatlarini ko'rdi, balonlar yangi ekan. Temir metan choklari. Benzin guladi aka. Puli qancha buni? 7000 akalar kam bor. Variantga berasizmi buni? Kelishamiz. Barter bankchi. Bir 3000 puli bo'lsa chiqaman variantga. 3000 ga variantga chiqaman. Qo'qonli bo'lsa-da. Bellorada. Bellorada? Bozor qildim bozor aka. Bozor degan yo'q. Nomerlar. 94lik. Aha. 93lik. 041 81 91. Do'stlar, 7000 dollar kam bor sizlarga Lacetti. 3000 puli borga Qo'qonli akaxonlarga bemalol o'sha variantini gaplasizlar bo'laveradi. O'zlari nomida kelib, ko'rib, haydab olib ketsizlar bo'laveradi. Aka, tinch bo'linglar, bozorlar bersin. Bak bosinglar, jiga arzon Lacetti ko'rsatdim. Boy aka, buchi. Qo'shib qo'yam reklamaga. Reklama qo'yib qo'yibman aka. Ha. Yili nechchi? 2004. Kraska qanaqa? Kraskasi eshigini molding detagida bor xolos. Eshigini moldingni tagida bor xolos. 2004. Qolgan joyi kraska. Nexia 1. Qolgan joyi kraska yo'q ekan do'stlar, behijolat. Motor hadavoylari yaxshimi aka? Ochdim, ochdim. Dons 1.5 bu ham do'stlar, metan gazlari bor. Ana. Bugun 4-chi mashina ko'rsatyapman Dons 1.5 dan. Usitlari o'ziniki aka, pechat. Kraska yo'q, arqa oldida. Benzin yuradi. Benzinga ham yuradi, gazga ham yuradi. Xudo xolosa do'stlar, mana shu moldingni tayini hisoblamaganda mashina toza ekan. Mana shu yerda bor xolos kraska. Salonlarimiz mana akalar. Ko'ringlar, pokiza. Bu qayerdaki aka mashina? Qo'qondiki. Qo'qondiki. Nexi 2 mi tablo? Nexi 2 tablo, Qo'qondi o'ziniki do'stlar. Pulini qancha deyapsiz aka buni? 5000 kami bor. Variantga berasizmi buni? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti? Bozor 43-44 qilishdi. Nomeringiz? 90lik. 556 1484. Aka, sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Akalarim, telefon qilasizlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Gumbillatinglar, laklar ekan, gum-gum qilib. Bu yerda yana bitta tramblyor motor Nexia bor ekan. Buni ham hozir so'rayman. Sardanmi? Nechchi buninglar aka? 96. Qanaqa buni kaltaylari, kraskalari? Qonoqda bor kraskasi. Qonoqda bor kraskasi. Usitlar yechilmaganmi? Bu qayerda mashinasi aka? Rishtondik. Rishtondan benzinda yuribdi, gazi bor. Mana, benzinda yuribdi do'stlar, gazlari bor. Motor rasxodlari chaki? Hadavoylari yaxshi. Ko'rib, tekshirib olaveradi do'stlar, rasxodlari yo'q, hadavoylari yaxshi. Salonlarimizni ko'ringlar, linonim qilingan polik tashlangan, sideniya bar, ichki salon, potolok. Stokarimizni ham ko'ryapsizlar do'stlar, tonirovka qilingan. Ko'rinishlar. O'zingiz nomingizda aka bu? Prostoy aytdim. Ha, aytdim, prostoy aytdim. Orqa tomon ukam deganlarga mana ko'rinish holati, temir metan. Bemalol pollari ham, lekin yiliga nisbatan yaxshi holatda ekan aka. 6 dedi shekilli. 6 dedilarmi? Aka, 96 dedilar-a buni. Nech pul deyapsizlar buni aka? 3800 deyapti, o'tib beriladi. Alloh xolosa yo'lida qilib beriladi. 3800 o'tib yo'lida qilib beriladi.
Variant ki ne mi diyeyim siz? Variant özümüzden maşına olmaktınız. Ne mi maşına oluyoruz? Kobalt olalımız. Hani dostlar hakemiz kobalt ki da olası niyet kutu. Yaşı niyet de nakit ki satılardı. Bazar ne iş bulundu bazar? 3300, 3000'den çıkıp bir yaptı, birime yaptı iken dostlar. Numeriniz ne çeki? 90'lik. 562. 0099. Dostlarım telefon kadar fakat nakit satamız. Sağ olun ki. Lasetti sizi yine? Orkası çi? Oldu kolosa gene. Lasetti sizi yine dostlar pult, mult, maytafon hemen yok bu orada yaptı. Makşine akılarım 2005 ekem. Kraskas kanı kakin? Şu pul tamamında dostlar yengil borakken trambulör, motor, gidralikler yan bor. Yani bu ama ki kiraske yok aşk olas mı? O sitir kanak o sitir yeçilmegen mi? O sitir uzuniki yeçilmegen radnoy dostlar. Radiyatır yengi koyup koyuptu. Tutta balon yengi koyuptu. Motorlar rasgatı yok mu? Trambulör, motor oke. Motorda rasgatlar yok. Balonlar kör yapsar. Hadavoy karopkaları. Dükkan zor de yaptı, salonlarımız ve nesari görünüşü, halatları, hatta lok, stoykarı ökem degenlerge, stoykarı, eşiklerini hem kore yapsar halatı. Ve bu tamamen ökem degenlerge, çıkıp şu cahaları, görünüşleri. Yaşı. Balonları çağırım hu, akelerim. Görüşler mümkün, çağırım hu. Kıyırdım hoş nasıl bu, akin? Şetki kapandı ki. Öz namizde. Variant ki, birazsın variant ki. Gelişi öğrenmez. Kaçı diye söz bunu? 5300 dolar. 2005'e? 5300 dolar dostlar 2005'inci yıl işlep çıkardı. Yani hafta maşini. Tuttu çarımı balonlar diye koyup koyup de. Bozor kaçı diye bozor? Sonra geçiş yaptı. Kırak kırak. Ne çırpılı bu sivariyet ki biraz? 2-3 bozor gelişi öğrenmez. Ne no, 91'li, 343, 98, 97. 2-3 pulu bo'lsa, akalarim variantga beraveramiz ekan. Natga ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Telefon qilinglar. Dokumentlarda umuman muammo yo'q. Natursa, pul bitaveradi. Gap yo'q, aka bozoringiz bersin. Hop, akalar, bu yerda mana akalarimiz bir narsalar ko'rishyapti. Hop, Damas bozori o'zlar bilasizlar, ancha kengayib ketgan do'stlar. Umuman Qo'qon bozorini kengaytirish o'rgan chotki qilib. Qo'shib qo'yma aka bu reklamaga. Nech pul o'zi bu? Yeli çi? 2000. Bazı aile versin. 2010, 5000 kem var akın dostlar. Bu ne gelsi yok akın. Bu kim ne? Akın kan koyup beyin bu reklama gen. Selamun aleyküm. Reklama koyayım bunu. Ne çiyle? 2001. Kraska çi? Asijit. 2001 kraska sivjit. Motor hadavoy yaxshimi aka buni? Ana kar. Ko'ringlar, puli qancha aka? 4,5 ming kam bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 33li. Aha. 653 77 73. Bozoringiz bersin. 4,5 ming akalar kami bor ekan, ana orqa tomonlarini ham ko'rinishi holati. Akalarimiz zarur ish bilan band ekan. Shuning uchun bunga yengil to'xtatib o'tib ketaveramiz akalar. Keyingisi Netçi bunu yiyelim? 2009. Kraskası kayırdı ki bunu? 15%. 15% var. Trambulör motor dostlar. Görüyorlar bana. Yürgen ne çeke bunu? Yürgen 950 bin. 950 yürgen. Metan gazları var dostlarım. Görüyorlar halatlarını. Oo, biz gidralik emoşuna. Prastoy salon benimce. Aha. Ana kadar. Motor hadi bu yakışı mı ki bunu? Hem yok joy joy dostlar. Neç buldu yaz bulunu? Pulu? 10 bin kami var. Eğer bana sizlerge Nexi 2, 2009, 4 bin kami var. Kraskası ne dediniz? 15 faiz kraskası var. Oldorqalar yaxshi mi? Oldorqalar dostlar, butun ukam deyapti. Ko'rishlar mumkin, holatlarini, patronatlarini ham ko'rasizlar. 4 bin dolar kamini qilib beramiz Nexi 2. Akalar, variantga berasizmi buni aka? 2000 puli bor, Altoyga tushadi. Qayerda mashinasi o'zi bu? Bog'dod. Bog'dodning mashinasi do'stlar, 2000 puli borga 6 oygacha bemol gaplashaveramiz demoqda. 1000 puli borgachi? Yo'q, yo'q. 3 oyga bermaysizmi? Kelisha olmaymiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor qilyapti. Nomeringiz?
90'lık. Aha. 586. Aha. 86 kredi. Bo'ldi. Bugun siyom yakın Nexikler orasında en arzon dostlar beni. 4000 akar kan var. 2000 pulu borga 6 oyga variantga akamiz bilan oymoy qancha berishdi o'zlar maslahat qo'l orasida. Bosinglar like'larda akar. Mana narxlar tushgani shu bilan. Buchi bu. Kraska qayerda aka? 30%. Sizdanmi o'zi bu? 30% kraskasi bor 2002 ekan do'stlar. Motori qanaqa aka buni motori? Yo'q. Rasxot yo'qmi? Tramblor motor do'stlar, rasxotlar yo'q ekan. Gaz quyish kerak o'rtoqlar, gazni o'zi yo'q. Benzinga yuradi bu? Benzinga yuradi akalarim avtomashina. Balonlari mana sizlarga ko'rinishi holati. Yon tomondan do'stlar ko'rasizlar va salon qismlari ukam deganlarga salonlarni ham ko'ringlar. Ichki salon, patolog do'stlar, stoyka mana do'stlarim. Pardalar orqa tomonga qo'yib qo'ygan, taqib chiroyli qilib. Tomondan ko'rinish holatlari do'stlarim, balonlari ham mana ko'rinishi. Yaxshi holat. Orqa tomon ukam deganlar, orqa tomonlarini ham ko'rinishlar. Buni nech pul deyapsiz aka? Obo aka. 4000 deyapsiz. Variant qachon? Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor endi keldimi? Telefon nomeringiz? 94lik. Aha. 167. Aha. 2-5 2-8. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 55 88 ekan telefon nomeri. Oxiri o'rtoqlar 2-5 2-8 yapti. Bosinglar aka, like'larni gumbillatib, mana sizlarga arzonlari. Xo'p, do'stlar, damaslardan bir ko'rsataylar. Bu ikinci kısmı damaslardı. Like'larda bas tursiyeler şey var o. Üçüncü kısmını yem çıkar uğrağımız. Ha? Mahmud Can bu hake. Yeli ne etçi bunu? 2011 hake. 13.000 yürgen hake. 2011, 13.000 yürgen. Neksikkilerge barter kıl uğrağımız. Kelişilgen halatı dostlarım. Balonlarımız ana sergi. 12 razı. 12. Kraskasın ne maddediz? Aşette, çiçe bu hake. Aşette, çiçe. Halası? 12 razı. Ali, toza. Hama yolda toza demektim. Yo, mashetda kraska bor xolos, qolgan joyi toza. Toza deb aytib do'stlar yurgani. Ha, sarga holatlari, ko'rinishlari, salonlarimiz. Motor rasxoti bormi aka? Bor aka. Xadavoy qanaqa? Sarobkalarda ovozlar yo'q lekin hamma yo'q. Rasxot 5000 ga 1 litr. Rasxoti? Mashinaqa do'stlar, orqa tomonlari ham ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari bemalol murojaat qilaverasiz do'stlar. Panorovkalar qilingan. Balonlarımız 12 razmanda avtomashinalar holatlari deganlar. Zapaska balonlari bor ekan, muammosi yo'q. Bosib rastlar gazini. Kelishilgan holatda ukam chiroyli qilib beraman bu vaqtda. Gaz bezdagi yuriladi. Degan metan gazni kecha kuni yuriladi. Qo'ydim, 2 marta zapravka qildim, qo'yilgandan keyin 20 marta zapravka. Aha. Yangi balon qo'yildi. Gap yo'q. Orqaga do'stlar tanrovka qilingan. Avtomashina balonlari aytib o'tilgandek 12 salonlarimizni ko'rsatdik. Damkrat zapaska ham yo'q bor. Puli qancha buni? 5 deyapti aka. 5 deyapmiz akalar, kami bor. Alo. 2011. O'to, assalomu alaykum. Aka, nomeringizni aytib qo'ying. 91li 608 52 26 aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar telefon qilaverasizlar. 13-yil. 2013 kraskasi qanaqa aka buni? Yurganichi? 540. Do'stlar, kraskasi 3ta detalda bor, yurgani 540 ming yurgan. Avtomashina bosaverasizlar, Damas 2 balonlarimiz ham mana holatlarini ko'rinishlari do'stlar, ularga tonirovkalar qilingan. Salonlari mana Linonum, Pollux, Bar, Sidenia, batalka qismlari do'stlar ko'rasizlar. Benzin gaz yuraveradi? Benzin gaz yuraveradi akalar. Bu tomondan ko'rinishlari choklari, holatlari, ichki salon, batalka qismlari mana akalar. Balonlar ökem degenlerge balon kısımlarını hem kuruyapsız. Orqa tomondan çökem degenlerge orqa tomondan ko'rinishlari holatlari. Chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Tepa tomon, holati, choklari, chap tomondan poli çökem degenlerge polları mana akalar. Telefon qilasizlar. Aka qanaqa motor, muz, hadavoy yaxshimi? Nech pul bu? 5000'den cindi öt biramız dostlar. Hami o da olası mükem zor diye. Telefon numarız? 93'lik. 694. 67, 72. 67, 72. Akilerim şarjı telefon kula balığa çıkıp git orası. Sabah olayın ki bazı arız versin. Biz akiler devam etmemiz. Like basıp bu işe sen çıkmasan sosuz.
Bizlar chi qimmat aytibsizlar, aka? Nimaga? Biz har hafta qo'yamiz. Assalomu alaykum. Alo, alo deb olamiz. Nechchi buni yili? Ha, bundan boshqa. Mana do'stlar, nomerini sahra aytib qo'yinglar. 0011 17. 20? 23 aka, 23. 23 24. Traskas qanaqa? Toza. Top toza. Yurganichi? 1.5 ming yurgan do'stlar, kraskasi toza. Balonlarimiz mana sizlarga 12 razmerda. Avtomashina ko'rishlari mumkin holatlardan do'stlar. Bemol murojaat qilib ketaverasiz. Bu tomondan pollar ukam deganlarga pollari, patolog qismlari, ko'rinishlari. Aka, motor, hadavoy, korobka qanaqa? Hamma yo'q javobi. Yap-yangi mashina kamchiligi yo'q. Nechta bu? 9000 kami bor. 9000 kami bor. Naqdga, variantga. Naqdga 8.5 ming bersa beraveramiz. 8.5 ga naqdga bitishi do'stlar 23 toza. Variantchi variant. Bu mashinani 4000 bilan 1 yilgacha beraveramiz. 4000 puli borga, 4000 puli borga, 4000 puli borga 1 yilgacha beraveramiz. 19'imiz bor, buni 3000 bilan beraveramiz. Gap yo'q, buning yili necha ekan? Buning yili 22. 22. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza, 36000 yurgan. Kraskasi toza, 36000 yurgan do'stlarim. Choklari, mana sizlarga ko'rinishi, holatlari, chexol, pexol, gaz, pas, hamma yo'g'i bor. Motor rasvodlari yo'qmi? Rasvod yo'q. Yurgani qancha dedingiz buning? 36000. 36000. Buni yili? Bu 22 yil oxiri. 22 23. Kraska toza? Toza. 16000 yurgan benzin. 16000 yurgan do'stlar benzin. Buni qancha bilan beraverasiz? Buni 4000 bilan beraman. Naqdga qancha bu? Naqdga 8000 kami bor. Naqdga do'stlar 8000 kami bor. 4000 bilan akalar beraveramiz, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlar 0111179 kodi bilan do'stlar murojaatlar. 4000 yana bitta 19 bor ekan. U 3000 bilan akalar beriladi. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Hop. 2022 yil 37000 yurgan. Kraskasi qanaqa buni aka? Kraskasi toza aka. Yurish turishda kamchilik yo'q. Motor hadavoylari joy joyida. Motor hadavoylari do'stlar joy joyida, kraskasi toza. Yumshoq diska balon do'stlar, shumka qilingan, tonirovkalar qilingan, orqa tomonlari ham mana sizlarga ko'rinishlari holatlari. Xudolasa chiroyli qilib ukam kelishtirib beramiz demoqda. Mana sizlar, pollar ukam deganlarga, mana sizlarga shumklar qilingan, o'ng tomondan ko'rinishlar. Boshda ideal aka. Sideniyani ham boplamsiz. Nech pul deyapsiz buni? 8200 deyapsiz. 8200 kam bor. Variantgacha berasizmi? Variantga kelisha olamiz. Barter bankchi. Hamma yo'qqa kelisha olamiz. Variantga necha puli bor gaplashamiz. 4000 puli bo'lsa bera olamiz. 4000 puli bo'lsa do'stlar gaplasha olamiz. 91 lik 160 18 18. Sog' bo'ling aka. 91 lik 160 18 18. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketdilar. Menda yana bitta qaymoq rangi bor ekan. Toshpayma aka, bu reklamaga? Yo'q. Hop bola. Mumkin bo'lsa gan jigarlar bosavoringlar gazini. Mashinalar to'lib achib yotibdi. Mahmudjon. Assalomu alaykum. Do'stlarim, do'stlarim, qadrdonlarim, mana sizlarga Andijon mashina bozoridamiz. Bahorlar keldi. Kartochkalar juda yek bo'ldi akalarimiz. Hozir sizlarga nima mashina ko'rsatishni ham bilmayapman jigarlar. Lasetti dedimi, brat? Bo'ldi, Lasetti bor ekan bu yerda. Yili necha ekan buni? 11. Kraskasi qayerda? Kraskasi toza, bitta yetar, petnosi bor. Kraska bitta petnosi bor xolos, do'stlar, toza. Yurgani qancha, aka? 248000 yurgan ikkinchi paytda salonlarimiz ko'ryapsizlar. Barlari, ichki salon, patolog, stoykalari do'stlarim tonirovka qilingan. Ukam dehqonchilik deyapti. Motorlar yaxshimishib? Hadavoy korobkalarichi? Hadavoy korobkalari zo'r motorlari, vabshe zo'r jigarlar. Zapas balon, dam kratigacha sizlarga. Hoo, 18 aka bu. Nech pul deyapsiz buni aka? Naqdga bermaysizmi? Naqdga arzon ekan, narzalar ketdi. Eshitdinglarmi do'stlar? Variantga beramiz uka deyapti. Naqdga arzon ukam demoqda. Mana sizlarga metan gazlari bor, benzin yuradi aka. Metanlar ham ochilib ketdi, xudo xolosa jigarlar. Aka, naqdga qancha endi bu, aytingchi? Naqdga ziyon qilamiz, qimmat olaverdik. Bo'ldi, variantga bering, o'lib ketsin. Siz olgan pulimizni sotamiz, 5-6 oyga so'ndirsiz. Bo'ldi. 3-4 mingni bersa? 3 ming bersa bosh to'lov, a? Qolgan necha oyga? 5 oygami, aka? 5 oyga do'stlar, ashi sotgan pulim chiqib qolsin uka, iltimos deyapti. Naqdga bermayman deyapti do'stlar. Zarariga sota olmayman deyapti. Bemol murojaat qilaverasizlar. Nomeringiz? 90 94. Aha. Ha.
406. 406. 106. 106. 5530. 5530. Jigarlar bosa orasizlar, anasizlarga variantga so'raganlarga telefon qilib olib ketinglar. Nechchi buninglar aka? Hozir aka. 2014 Nexia 2 Sons gibrid motor gidravlikalari bor do'stlar. Yurgani qancha edi buni? 68000. Kraska toza. Ideal xudo xolasa mashina. Kamchiligi yo'q. Bir so'm sarflanmaydi do'stlar, benzinda gaz qo'yilmagan salonlarimizni mana ko'rib turibsizlar holatlari. Patolog qismlari do'stlarim tonirovkalar qilingan. Ham bu avtomashina bu tomonidan ham jigarlar ko'rinishlari holatlari. Bemon. Orqa tomon ukam deganlarga chok qismlari holatlari, pollar ukam deganlarga bu tomonidan ham ko'rinishi. Puli qancha aka buni? 7400 kami bor. Variantga berasizmi? Bank qilib beraveramiz. Do'stlar, Nexia 2 toza 68000 yurgan. Yurganini tekshirtirib oladi o'ma aka. Javobi 7400 kamini qilib beramiz. Bozorchi, bozor qancha qilyapti? Variantga berasizmi? Yo, variantga berasiz. Nomeringiz? 93214440. 7 nafasda bitan bitmaydimi? Dangala 7ga bitadi. 7ga bitadi. 7 nafasda telefon qilsinmi, qilmasinmi aka? Qilmay qo'rsinmi? 7000 ga do'stlar, berib yuboramiz aka. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Tekshirtirib olinglar, yurganini, kraskasini, hamma yo'g'ini do'stlar tekshirtirib, so'ngra gaplashaverasizlar, muammosi yo'q. Nexia 1 boy aka, necha yili buni? 2008 eng oxirgi pokoleniyalardan do'stlar. Motor tramblyor, konditsionerlari bor. Kraska qanaqa aka? Kraska 2 teshikda bor. 2 teshikda bor. Yurganichi? 43000. 443000. Balonlarimiz do'stlar mana ko'rib turibsizlar. Orqa tomonlarini ham ko'rsataman sizlarga. Lux konditsioner, salon, linoleum, polik, torpeda, magnitofon, patolog do'stlar. Stoykalar ukam deganlarga stoykalari murojaat qilasizlar. Hamda avtomashina bu tomondan ham ko'rinishlari, holatlari. Yaxshi. Bonus. Ana bo'lmasa. Buncha ko'p bu 1.5 metr. Yozotib bitdi. Ana akalar ko'rishlari mumkin holatlari. Necha pul aka bu mashina? 4600. Akalarim kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q. Bozor qancha qilyapti? Endi keldi. 4 pastachi berasizmi menga? Bankchi, bank. Nomeringiz? 90143 2242. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Bozor do'stlar endi kepti bozorga. Qaysi aka bu mashina? Monom. Kraska qanaqa? Qaysi krilosdi? Mashetda yurgani qancha aka buni? 233000 yurgan do'stlar, gidravlika, podravnik, sizlarga holat ko'rinishlari. Motorlari yaxshimi aka? Hadovlarichi? Hadovlar oliy, motorlar rasvodlari yo'q, yaxshi tonirovkalar qilingan. Do'stlarim, salonlarimiz mana sizlarga Lux salon. Bu Lacetti sedanmi, nima bu aka? Sedan ya Lacetti. Yurgan qancha dedingiz? 233000 do'stlarim. Bemor ko'rib bahosini berasizlar. Tonirovkalarim qilingan. Aka, ehtiyot bo'ling. Temir metan, benzin yuradi aka bu. Nech pul deyapsiz? 6800. 6800 kami bor. Variantni berasizmi? Bankni beramiz. Bankni beramiz. Bozor qancha qilyapti? Bozor so'rayapti. Bo'ldi aka, nomeringizni ayting. 88000. 993 15 14. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib, bemalol olib ketaverasizlar. Sharoitiga qarab albatta tekshirtirib ko'rsatib olaveringlar jigarlar. Bosinglar laklar. Bu kredit qo'shib beraman akalar. Nech pul o'zi bu? 6000. Bo'ldi, bozoringlar bersin. Hey Alloh, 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 o'zing sabr ber. Sha, bunichi qo'shib qo'yaman reklamaga. Puli qancha? 5000. Yilichi? 2000. Bozoringiz bersin. Bu ham do'stlar 2010 5500 dollar kami bor ekan. Bosaverasizlar jigarlar. O'zi bu qatorga aslida kirgim kelmaydi jigarlar. Kraska qanaqa? 2004 do'stlar, Nexia 1. Tomda pasta kraskasi bor ekan, sizlarga stalnoy svetda. Kaltagi qanaqa buni? Oldi orqa yaxshimi aka?
Usitirlar yechilmagan ekan. Oldorqalar yaxshi do'stlar. Usitirlari yechilmagan ekan. Bog'lasa kaltagi. Yo'q ukam deyapti. Tramblyor motor. Konditsionerlari bor, podranniklari ko'ryapsizlar, holatlari, ko'rinishlari. Motor rasxodi yaxshimi aka? Hadovoy korobkalarichi? Korobka yaxshi, hadovoy. Korobkasi yaxshi, hadovoyda ishi bor do'stlar. Salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishlari, holati, ichki salon, patolog do'stlar. Stoklarimizni ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Bemol bosurasidan. Bu tomondan ham ko'rinishlari, holatlari. Bo'ldi-ga, hop. Benzin yuradi aka bu. Benzin gaz dostlar yuradı. Qayerda mashinasi? Jalabey. Jalabey. Puli qancha aka buni? 4500 dostlar ozgina kami bor. Variantchi variantga berasizmi? Yo'q, variant. Bank. Bozor qancha qilyan? Bozor hali qilgani yo'q aka. Bozor qilgani yo'q. Chiroyli qilib kelishtirib beramiz dostlar. Bankka ham gaplashib olamiz. Nomeringiz? 93lik. 398-12-32. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Nechchi buninglar aka? 2006. Kraskasi qanaqa? Bo'ldi. 2006-yil ishlab chiqarilgan 40% 50% kraskasi bor. Oldorqa yaxshimi aka? Tortib qo'ying, tushib. Qayerda mashinasi bu? Buloshini. Buloshini mashinasi ekan do'stlarim, salonlarimiz suvuq. Mana bunaqangi nasoschilar qo'yib qo'ygan. Metan gazlari bor, tramblyor motor ko'rinishlar. Usitirgan yo'q, usitiradi. Yechilganmi, yechilmaganmi? Bu tomon yechilgan. Qaysi bu tomon? Nariga. Bu tomon yechilgan ekan jigarlar. Motori yaxshi? Motorlari yaxshi. Farachalarini qarab qo'ylar bo'lsa. Gazga, benzinga yuradi. Hadovoychi bo'y aka. Yechilmagan ekan. Usitir yechilmaganmi? Hadovoylari qanaqa hadovoylar? Sidinglar ko'ryapsizlar do'stlar. Nexik shakli o'zi ham sidinglar. Salonlarimizni holati patolog, eshiklar ko'rinishi bemol murojaat qilasizlar akalarim. Temir metan, zapas balon, pol, ana sizlarga choklari do'stlar. Va bu tomondan ko'rinishlari chok qismlari. Bemol bosurasizlar gazini. Nechi pul deyapsiz buni? 4000 kami bor. Variantgacha berasizmi? Bozorchi, bozor qancha qilyapti? 3500 do'stlar so'ralyapti, berilmayapti ekan. Nomeringiz aka? 90lik. 571-0052. Bo'l, jigarlar bosaverasizlar. Telefon qilib, layklarni gumbillab turasizlar. Sog' bo'ling, akam. 5 ta olmayman, lekin bittasini olib qo'yishim mumkin, aka. Bitta odamdan bitta olyapman. Bitta odam yo'q pulli, rostdan. Hop. Hop, jigarlar bosaverasizlar. Layklarni gumbillatinglar, narxlar tushyapti. Dollar kursini aytib o'taman. 1,236,000 da. Sotib olaman desanglar do'stlar 53,000 atrofida sotib olasizlar. Buni qo'shib qo'yaman aka, banki bordi. Qo'shing-da. Nechchi yil? 2009-yil. E? Degandan ni mashina ekan. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi 40% kraskasi bor. 30% do'stlar 40% kraskasi bor. Yurganichi aka? Ha? 400,000 oshiq. 400,000 oshiq. Uzimisiz? Motorlar yaxshimi? Adavi korobkalarichi? Zo'r-a, yurishtirishda kamchilik yo'q. Balonlar mana do'stlar, ko'rinishlari, holatlari. Orqa tomonga tonirovka qilingan jigarlar. Lasetti sidenye, patolog, stoykalari, luks salon do'stlar, xullas mashina. Mana jigarlar. Bagajini bosib qo'ying, boy aka. Tayyor aka, mashinani bankda puli bor, hozir sizlarga tushuntirib o'taman. Temir, gaz, choklari. Bu tomondan ham ko'rinish. Nechi pul bu aka? 2200 kami bor. Variant qachi? 2200 ham variant qila olmaymizmi? Yo'q, 1000 ni berib turib, yana 1000 ni berib turib. Bankda qancha bor aka? 32 million yangi oldinglar. 32 millionni do'stlar yangi olishdi o'zlari nomida. 2200 dollar kami bor. Rasod qilmay, meni yuraveradi jigarlar, bosaverasizlar. Bozorchi bozor. Qildim bozor. Bir yarim atrofida bitam. Teparog'da. Teparog'da. Do'stlar telefon qilasizlar, 1,5 ustiga teparog'ga gaplashaveramiz. Nomeringiz? 33lik. 456-13-18. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Qaysini? Bo'ldi, mana kimdan? Yo, mendan. Bu nimaga salafan yedirib qo'ygansiz? Yangi-da. Nimasi? Salafanimi? Yili 14 do'stlar. Kraskasi qanaqa?
Maşette dostlar petnosu bırakın. Rusitirler yakışı mı? Yengiler diyen nar çüşüp gitti o mu? Bro oldu dostlar, kondisyoner bu ekskluzif deyip koyadım. Ekselerde en full cigarlar. Bas uğraşlar, balonlarımızı hemen kurtulurlar, holatlarını. Salon çökem digenler ki salonlarım hani. Yürgeni kaç dedi zaki? 127.000. Özün iki? Özün iki. Kursatıp alışıyor. Teşirtirip kursatıp dostlar alışıyor. Bu tam onların korunuşları halatı, patolog kısımları cigarlar. Ve çokları digenler ki çokları, temir gazları borası akelerim. Polları digenler ki polları, bu tam onların korunuşlar. Boyga kaç bu? 7000 kami bor naqdga. Bankka ham gaplashamiz. Bankka bir nech pul? 1.5 2000 bilan chiqib qolam. 1.5 pul bilan chiqib qolam. Bozor qancha qilyapti buni? 60 puldi. 6300 ga bermaysiz. Nomeringiz. 33li 456 1318. Yo'lda aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalarim bemalol telefon qilasizlar mana tozasidan. Mana shu yerda bor xolos deyapti uchida. Uchida mandaroda bor ekan. Tekshirtirib ko'rsatib olaverasiz akalar. Hozirgi nomerga murojaat qilinglar. Olasizlar uni, olasizlar buni olib ketaverasiz. Qani edi Nexia 1? Qaysi bunimi? Nechi buninglar aka? 96. 96. Kaltagi qanaqa aka? Yoshligida sariq bo'lib qaytgan. Sariq bo'lib qaytgan ekan jigarlar. Avtomashina tramblyor motor ko'rayotgan bo'lsangiz, bez gidralika. Ana holatlari. Motorlari yaxshimi aka? Motorda rasvoti yo'q. Hadavoylarichi? Hadavoylar o'rtacha. Hadavoylar o'rtacha. Motorda rasvoti yo'q. Benzin gaz yuraveradimi? Yuraveradi. Benzin yetishsin. Tozalab qo'yasiz injektorlar. Metan gazlari bor ekan do'stlar. Ancha uncha shpaklovka bor mashinada. Gazi bor. Salonlarimiz, ichki salon, patolog qismlari do'stlar. Stokarimiz ko'rinishlari holati, tonirovkalar qilingan. Qanicha kam ochinchi? Qayerda? Keling. Bo'ldi. Aka olamiz hozir. Nech pul bu aka o'zi? 2600 kami bor deyapsiz. Temir. Metan. Choklari, do'stlar, ko'ringlar holatini. 2600 dollar kamini qilib beramiz. Variantga bermaysizlar? 1000 dollar puli bo'lsa bankga beramiz. 1000 dollarga bank yo'llari bor, bemalol telefon qila olasizlar. To'lqin akada emasmidi bu mashina? Vokzalda oldida turmadimi? Yo'q, unda emas. Boshqami? Oyimdan keldik buni. Oyimdan olib keldinglar. Bozor qancha qilyapti aka buni? 2200 qildi bermadik. Nomeringiz? 93lik 820-2048. Do'stlar 2200 dollarga mashina sotilmayapti. Sharoitga qaraysizlar, mashina yoqsagina jigarlar bemalol telefon qilib sizga pulini sanab gaplashaveradi. 1000 dollar puli borga bankni uka qilib beramiz demoqda telefon qilaverasiz. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. Sog' bo'ling. Madis aka? Nechi kobalt? 14 3-chi pasi. Kraskasi qayerda? Kraskasi shu kirilo kaput 40% bor, yengil chaqa chuqqa. Xullas do'stlar 40% kraskasi bor ekan, chaqa chuqqa yengilidan ekan deyapdi. Salonlari mana sizlarga ko'rinishlari holatlari. Pozitsiyalari 3 ekan, gap yo'q, tonirovka harakatlar qilingan. Bittadan ham ko'rinishlari. Yurgani qancha ekan? Yurgani 425 ming halol motor qilib qo'ydik. 425 ming halol motor qilib qo'ydik. 4 euro metan. 4 euro metan. Metan temir metan gazlar. Kamchilik yo'q, hadavoylar yaxshi aka. Hadavoylari do'stlari zo'r, kamchiliklari yo'q. Korobka ham yo'q zo'r, bemalol mushlas. 4-chi pakelini gazlari bilan chiqadi. Telefon qilinglar akalarim, bemalol sharoitga qarab olib kelsalar bo'laveradi, avtomashina o'zlari nomida. Variant bank bor. Bozor nech pul qildi aka buni? Bozor 73,5 qilyapti. 7350 ga bermayapsiz. Shuna. Barterga berasizmi? Beramiz barterga. Molimni sotaman, qo'yimni sotaman deganlarga bor-a? Nomeringiz? Sizni nizan chiqsa bu 90li. Aha. 771 1306. Akalar telefon qilinglar, kelib ko'rib, mashinani haydab minib gaplashaverasizlar, muammosi yo'q. Bosaverasizlar akalar like-larni. Sog' bo'ling aka. Sizni ro'man kuzatamiz-da. Rahmat aka. Qilamizmi abzor? Abzor nechi buningizlar? 14. Kraska qayerda? 235 ming urgan, petno bor ekan, 3 ta pozitsiyasi bor do'stlar. Bu bez konditsioner aka? Bez konditsioner. Yozda analar ochiladi. Ishlab yer kitib deb qo'ying. Salonlari mana do'stlar, ko'rinishlari holati. Patologlarini ham ko'rib turibsizlar. Qayerda mashinasi bu aka? Motor hadavoylari yaxshimi? Hamma yo'q do'stlar, zo'r Andijonda mashinasi ekan. Qancha deyapsiz pulini? 8000 akalar kami bor. Qayerda petnosi aytganingiz?
Kapot kirli uçuda petnosu var. Orka kirli uçuda sapaç uçuda. Borakayan petnosu. 8 milyon kadar gelişeniz. Bazar kança kılıyor bazar? Bazar kımadı hali. Ne için bula ki? 7 yarım pasta biten? Yok bitmeydi. Telefon kımaya koyarsın ha? Yok 7 yarım pasta. Yakılıyorsun. Bitmeydi kımaya koyarsın. Aha. Pasta biten de o kadar halası. Nak variant gelişeniz. Banka satılmaydı. 3 milyon pulu var gibi variant gibi olur. Lekin endi deb qo'ying. Variant 3000 puli borga. Necha oyga ekan? 1 yilgacha, 15 oygacha beraveradi. Do'stlar, 3000 pullar bo'lsa, 1 yilgacha, 15 oygacha bemol variantga gaplashaveramiz. Telefon qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. Nomerlar 93 060 30 02 maki? 02 bo'laveradi. Bozoringizni bersin. Arzonroq qilib bering-a. Molim bor, qo'yim borga ham bo'laveradi, do'stlar. Ajdani yo'llari bor, bosaverasiz. Ha? Mokri. Necha buni yili? 14. Bu mokri mi, jika 2 mi? Yo, mokri, mokri. 14 kraskasi qanaqa ekan? Kirilla kapot betida. Kirillada, kapotda do'stlar, betida mana. Yurgani chishib 380. ABS konditsioner. 380 ming do'stlar yurgan, ABS konditsioner hamma yo'g'i bor, metan gazlari ham bor. Balonlarimiz ko'rib turibsizlar do'stlar, orqaga tonirovka qilingan. Bu tomondan o'kaning ham. Bu 2 ekan akan. 2. Konditsionerlari bor, hamma yo'g'i bor do'stlar. Monitorlarni qo'yib qo'yibdi. Salonlarimiz mana. Yurgan qancha dedingiz? 380 min. Qayerda mashinasi bu? Qizboskanniki. Qizboskanni mashinasi. Qani chepim? Ochildi. Mana aka. Nima deysiz? Har doim ke zinjirlik qiladi ha. Nechta pul aka bu? 8000 ozgina o'tmaydi. Do'stlar, 8500 ozgina kami bor ekan akalarim. Variantga berasiz siz ham? Odamlarda pul qolmadi aka, hamma o'sha ketyapti-da. Variantga bersangiz, uzishavorar bir kuzgacha. Barter bor-a? Bor. Bankchi bank. Bor. Bank qolasizlar endi, iloji yo'q jigarlar bosaverasizlar. Bozor qancha qildi buni? Pishgan yo'q. Pul yo'q odamlarda. Pishdi. O'sha gilos pishkincha shunday bo'ladi endi jigarlar. Gilos pishsa yurib ketadi. Qulib noymi? Qulib noygacha mayli endi. Bo'laveradi aka, nomerni ayting. 90-li. Aha. 483 1100. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Do'stlar, Andijon mashina bozorida shunaqa mashina ko'p, boru. Ikkita do'st kelib turib, bir tursangiz mashinaga tegasiz. Xullas, hozir naqd pullar bo'lsa, tepib-tepib mashina oladigan payt. Necha buni yil aka? 2009. Mana do'stlar, legenda trendga chiqqan mashina 2009. Kaltagi qanaqa? Qataqi yo'q, kaputi bilan qanotda bor, ammo orqa eshigida bor hozirroq. Shpakilovka yo'q-a? Yo'q. Yurganicha aka? 390 ming. 390 ming. Balonlari yaxshi holatda ekan do'stlar. Yangi, adovoy balon, motor. Balon qaysindan? Falcon undan emas ekan do'stlar. Bitta balon bor-da, shuni ko'rdim. Falcon degan balon. Boshqa balon ekan do'stlar. Qayerda mashinasi bor aka? Janda eski mashina bor. Eski mashina bozor do'stlar. Tramblyor motor, metan gazlari bor. Benzin yuradimi? Faralarini olasizlar, o'zgartirasizlar ekan siz do'stlar. Mashina ancha-muncha